Bugun osh qilamiz. Go'shtlar, dumbalar. Shef-повар o'zlari. Ha, oshlarimiz. Jizzalari bilan bo'lyapti mana. Cho'tki osh. Oshi jizza bilan cho'tki bo'ladi. Eng zo'ri jizza yeyish kerak. Anaqa ish kerak, jizzani ko'proq yeyish kerak. Erkak kishi bor-ku. Foydali. To'g'ri aytasiz. Jizza narsa. Sizlar bilan bugun choyxona palov qilamiz. Achchiq osh. Qo'lida shu. O'zani jaydashni qo'lida qo'yamiz. 1,5 kilo qo'y go'shti, 1,5, hammasi 1,5, 1,5, sabzi ham, guruch ham, lazir guruchdan qo'yamiz. Hammasi 1,5, 1,5 bo'ldi. Jizzalarimiz ham bo'ldi. Xudo xohlasa. Ha, o'zini jizza ozgina yog' chiqdi, yana qo'shimcha yog' qo'yaveramiz. Yog'i ko'proq bo'lgani yaxshida. Achchiq oshga Achchiq oshga. Piyozni solishdan oldin yog'ni iloji boricha yaxshilab qizdirib olish kerak. Piyoz solishni boshlaymiz. Bismillah. Piyozni iloji boricha qizartirib tashlaymiz, osh chiroyli chiqadi. Ko'tarib tashlabdi bola. Odamjoning. Ko'chadagi mushuk tushib ko'rishmadingiz. Qovog'imizda mana go'sht, 1,5 kilo go'sht. Toshkentcha osh. Go'shtni ham iloji boricha anaqa yog'li solsak, shu shekarli bo'ladi. Yog'li solish kerakmi? Xohishingga qarab, olingan sol, olingan sol. Choyxona emas, bu o'rtoq. Yarmini solib aylantirib olgin birinchi. Hop, hop, hop. Bolalar. Sabzi solgandan keyin Orzuni tuzdan solish kerak. Yavraklama qilamiz. Tuz solamiz. Hani kimini oy, hani meni ekran oy. Orzu tuzlardan. Orzu tuzi oshxonangizda bir bor olsangiz. Yodlangan toza sertifikatlarga boy. Короче, qaysi magazindan olding? Mahallani boshi. Mahallani boshidan. Sabzilarni soldik. Qancha davomida qovurilishi kerak bo'ladi bu? Buni Ha. iloji boricha sabzi yumshab nima so'ramiz. Jajarisga yetganda o'lgandan keyin Ha. suv quyiladi. Suv quygandan keyin iloji boricha ko'proq qaynatish kerak. 1,5 kiloga qancha suv solasan? O'sha u sabzini ozgina qo'shib bo'ldi. Maglasa? Ha, ha, Naglas solinadi. ha. Qaynaydi bu, ko'proq qaynaysa shu yaxshi. Shuncha mazasi chiqadi. Ha. Mana shu qovurib suv quyapmiz ovqatga. Oshimizga. Ranglari ham allanbalo bo'ldi mana. Allanbalo, qop qora. Endi qaynaydi bu. Ha. Bir xillab qaynasa, shu bilan guruchni solamiz, damlaymiz va oshqozonga tushadi. Nimaga qo'yasan? Xo'p, guruch solishni boshlaymiz. Bugun guruchni Oshimiz ochilyapti Mavrur aka. Ha, yaqinroq kelib oshimizni yarim soat turdi. Osh. Iliklari bilan qilsa, olib kelib qo'yaman. Bilasizga xizmatda mana Alibek. Alibek, yana bittasi qani? Albatta. Olib kel. Mana solyapmiz oshlarni. Shujon. Mana o'zimiz bolalar mana. Hop. Qildik mana. Чётки mana hamma narsalari bor. Shunaqa kalomlar bilan ketadi-yu. Nima deysiz, aka, osh? Osh zo'r, xudo xohlasa. O'zbekni eng zo'r ovqatlaridan bittasi hisoblanadi. Hech qachon me'da degan tegmaydi, me'daga tegmaydigan. Qani? Bo'lmasa hozir biz обед ga ovqat yeb kelyapmiz, endi baribir osh. O'sha 1,5 guruchga 1,5 go'sht tayyor Qoshiqlar bo'ldi. bilan boshqacha bo'lsa kerak. Bemalol. Jigar. Keling, Otabek. Choy qaynasa endi. Ha, keyin yeveringlar. Ancha. Man o'zimdan ham qancha joy so'radi. Qayerga boryapsan? Qayerda boragan? Bu yer adresda, u yoq, bu yoq.